Alaykum akalar, xudo xohlasa. Kapitanlar kechki tomosha tuxumga haydab qolibdi. Bitta akamiz so'raydi, qanaqa dori berdingiz deb. Kapitanlarga mana shu dorini berdim. 5 kun berdim, kapitanlar bodri bo'lib qoldi. Mana, в общем, o'ta susidi kapitanlar. Mana shundan berdim. Mana shu dorini. Bitta akamiz kommentariyada qanaqa dori berdingiz deb yozgan ekan. Mana shundan berdim aka. 5 kun berdim hammasiga. Tekis. Har kuni bir xil mahalda. Bir sutkada bir berasiz. Kech payt 7da, ertasi kuni yana 7da berdik. 5 kun berdik. Kapitanlar o'ta bodriylashib, o'ta класс bo'lib qolibdi. Bilaklarimizdan ham xudo xohlasa.